Assalomu alaykum. Bugun 10 avgust. Bitta yana sortimiz pishishni boshlabdi, anjir. Bu sort Socorro Black deyiladi. Mana shunaqa rangda bo'ladi. Razmeri o'rtacha kattalikda, juda unaqa katta ham emas, juda oshiqcha kichkina ham emas mana. Lekin bu sort mazasi uchun qadrlanadigan, mazasi juda ham shirin, mazali bo'lgan sortlardan bittasi hisoblanadi. Hozir ichini ko'rsataman. Mana ichi ham juda ham chiroyli, qizil. Kamera sal boshqacharoq beryapti. Bu aslida sal to'qroq qizil. Kamerada yorqinroq bo'lib qolyapti. Xullas, ko'rinishi ham chiroyli, ichi ham chiroyli, mazasi ham juda ham zo'r sortlardan bittasi hisoblanadi. Socorro Black sorti. Mazasi o'sha ruslar, amerikaliklar, yevropaliklar ягодный tam deydigan tam va shakarliligi ham yuqori, juda ham zo'r sort. Socorro Black sorti.